Hayot qalay, hayot. Aka, hayotim ag'dar to'ntar bo'lib ketdi. Muxtasar qilolmayman. Muhtaram prezidentimiz va O'zbekiston xalqi sizni jasorat medaliga loyiq deb topishganda, shu xabar sizga kelganda nimani his qildingiz? Aka, yig'lavordim. Bu ko'zimda chiqdi yoshlar suyunch yoshi. Vashim boshqacha emasda deb ketdim aka. Rahmat. Muhtaram Aka, prezidentimiz. tarbiya bergan ota-onangizga rahmat. Akajon, sizni jasoratingizni NTV'si ham, RENTV'si ham, ORT'si ham butun Rossiyaga ko'rsatib qo'ydi. Sizni timsolingizni o'sha yerda yurgan vatandoshlarimiz qurilishda ishlashadimi yoki oddiy musofirchilikda dvornikmi yo katta biznesmenmi, hammalari boshlarini tik ko'tarib yurishibdi. Mag'rurlanib yurishibdi, maqtab yuribdi. Endi biz ham bunga befarq bo'la olmaymiz va O'zbekistonning eng rivojlanib kelayotgan Centrum Air aviakompaniyasi siz uchun 5 yil davomida dunyoni mana shu Centrum Air uchadigan xohlagan mamlakatiga, Yevropagami, Rossiyagami, boshqa joygami bepul chipta sertifikatini taqdim etadi akajon. Xohlagan mamlakatingizga Centrum Air bilan uchasiz. Ota-onamni sog'indim, bolalarimni sog'indim. Shu iloji bo'lsa ertaga yozib bersa shu biletni ketardim aka. Siz aka O'zbekiston yurtini, vatandoshlarimizni qanaqangi jasoratli ekanini butun Rossiyaga ko'rsatib qo'ydingiz aka. Shunday aka. O'zbekistonni his qilsin bular. Shu gap kelibdi, yurakdan qizartiramiz. Aka, sog' bo'ling. O'zim kutib olaman sizni aeroportda. Bo'pti aka, ko'rishguncha sog' bo'lingizlar. Rahmat aka. Ayt sog' bo'lingizlar degan tillaringizdan.